10 yoshli bola metall arifmetikadan sovrinli birinchi o'rinda olib, uydagilarga muzlatkich sovg'a qildi. O! Nima qilyapsan? Ey, kung funi o'rganyapman. Undan ko'ra metal. Ha, mental arifmetikani o'rganasan. Nimani o'rganding? Savol bering. 2 ni ko'paytirib 5 ga qo'shgan 10 ni, ayirgan 20 ni javobi? Nima? Yo'q, hisob kitob bilmayman, faqat qiliqlarni o'rgandim. Bunday qilarkan. Ingliz tili fanidan birinchi o'rinda olgan yoshlarimizga avtomobil sovg'a qilindi. Metalingni yig'ishtir, ingliz tilini o'rganasan. O, o'g'iltoy, dars qanday bo'ldi? Nimani o'rganding? Oh my god, come on, come on, yes, yes. Juda tanish so'zlarda qayerdadir eshitganman. Yangiliklar bilan tanishing. Jim, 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 jim. Yosh bokschi Qulpidinga ikki xonali uy sovg'a qilindi. Nima? Ingliz tilingni yig'ishtir. Boksni o'rganasan. Ey, dada, televizorda nimani aytdi? O'shani o'rganavermayman-ku. Nimadir dedingmi? Yo'q, ey, o'zim tug'ma bokschiman. San uyda o'zim shug'ullantiraman. Ur. Ur. Dada, doktorga bormaymizmi? Ha, bog'lab qo'ydim-ku. Ayamni ishtonni bog'lab qo'ydingiz-da. Ko'p gapirma, tep. Boksyorlar tepmaydi-ku. Sani ustun tarafing ham shunda bo'ladi. Tep. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Oyog'im sindi. Ya. Boyka! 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 Televizorimiz qani? Televizorimiz o'g'irlab ketibdi, yaramaslar. Mayli, internetda yangisini olarmiz. Kerak emasdir. Dada, kerak emas. Zo'rdan olamiz. Kerak emas. Mana bu biz televizormi? E'lonni o'chirish esimdan chiqib ketibdi-ku. To'poy, to'poy. Men to Ay, og'riydi-ku.